salom do'stlar barchaga notjiz blog post yaratish proyektimizga doir video darslarimiz davom etadi hop oxirgi darsimizda biz nimalarni ko'rgan edik ya'ni e, birorta user e, masalan log out qilib saynim qilib boshqa uzer kirsa misol uchun e, berdiyev deyman uer namga va berdiyev kuchukcha chmail nuqta com deyman va paspordiga 1, 2, 3, 4, 5 ni berib ketamiz ho'p endi loginga berdiyev kichikcha jmail nuqta com pasportga bir ikki uch to'rt besh deb yozsam mana ko'rishimiz mumkin buni hali postlari yo'q post yozmagan hali birorta post qo'shmagan ya'ni o'tgan darsimizda biz postlarni har bir yuzer uchun tegishli bo'lgan postlarni faqat o'zinikiga tegishli bo'lganlarini chiqarib ko'rsatgan edik buni e, posti bo'lmagani uchun halichalik posti yo'q e, refresh qilaman mana yangi uzer qo'shildi user posts hali post qo'shmagan endi birorta post qo'shsa ushbu uzer post qo'shildi mana o'zi uchun va bazaga o'taman mana user post, post, the, post, koşsa, user, post Ve, user refresh beraman hop mana bitta post qo'shildi va postg o'tsam mana bir qancha postlar bor bizda ko'rishimiz mumkin uersga o'taman mana bunda bitta post bor endi yana bitta post qo'shaman mana qo'shdim hop at post qildim va yana bitta post qo'shaman mana uchinchi post ham qo'shildi endi bazaga o'tib refresh beraman va uzeda uchta post bor ko'rishimiz mumkin o'sha postlarni idlarini yozib qo'yyapmiz endi agar men birorta postni o'chirmoqchi bo'lsam delete post qilaman bu o'chib ketdi endi bazaga o'taman refresh berganimdan keyin uerga qarayman bu yerda hali ham uchta işte post turibdi lekin aslida buni ikkita posti bor ya'ni ushbu o'chib ketgan post faqatgina bu yerdan postdan o'chib ketdi lekin usersda uning idsi qolib ketyapti buni ko'rishimiz mumkin ya'ni u o'chmayapti ya'ni buni ham o'chirsam mana yana tekshirib ko'ramiz bunda hech qanaqa userni postlari o'chib ketmayapti faqatgina bu yerdan post postsdan modeldan o'chib ketayotganini ko'rishimiz mumkin lekin bu yerda biz yuserni e, postlarini eraga saqlab qo'ygan edik lekin bunda qolib ketyapti ya'ni agar men yana birorta post qo'shmoqchi bo'lsam hozir endi o'zi bitta turibdi bu yerga post qo'shaman mana post qo'shildi bazaga o'taman yana bunga id qo'shiladi to'rtta bo'ladi mana ko'rishimiz mumkin mana to'rtta bo'ldi lekin o'chirsam o'chib uç ketmayapti endi shu kamchilikni ham oldini olib qo'yishimiz kerak albatta chunki postlar ko'payib ketganda ularni o'chirmoqchi bo'lganimizda postdan o'chib ketadi moduldan lekin o'zimizni uszer uchun alohida user post r buni eski idlari ha ham qolib ketadi shuni ham oldini olib qo'yishimiz kerak ekan chunki bo'lmaganda postlar ko'payib ketsa мусор yig'ilib ketishi mumkin albatta bu narsani ham oldini olib ketamiz shu joyda ho'p bu uchun post postcontrolerga o'taman bu yerda to'g'ridan to'g'ri doğru, request paaan id keladi ko'rishimiz mumkin endi tokenni ham chaqiramiz konstanta token deyman request oi ichidan tokenni olib olaman va bu yerda tokenni tekshirish uchun konstanta deb chek tokenni ham chaqirib olishimiz kerak ikki nuqta slash moduls va u yerdan jvtni olaman va uning ichida chek token degan metod bor tokenni tekshirib olamiz chek token keldi tapni bosaman hop konstanta chek token deyman token barobar nima deyman check token o'zimizni yozgan metodimizga tokenni berib yuborishimiz kerak ekan endi bundan bizga nima qaytadi desak consol nuqta log tokenni chiqarsam hop qani ko'ramiz chek tokenni chiqaramiz tokenni emas agar tokenimiz to'g'ri bo'lsa chek token deb yozamiz bo'ldi delit qilganimda ishlash kerak post qildim mana tokenim menga keldi ya'ni agar tokenim to'g'ri bo'lsa men uni shifrlaganda user ID ni berib yuborgan edim mana o'sha user id bizga qaytib keldi endi o'sha user id orqali biz ıı, bazadan qaysi userga tegishli ekanligini topib olishimiz kerak Xo'p, bu uchun nima qilaman konstanta konstanta find user deyman barobar evet deyman user modelni chaqira olishim kerak tabni bosaman user model o'z tepadan keldi Ne mi deyim? Find one degen metodu var Buna Bunu Bunya bir ama. Yani user id'ye check token'i bir bir boramad. Check token. Hop. Console.log Log. Find user kılı bunu topsam. Hop. İndi ne Find user Find user'ını işe çıralımız. Burada post koşalım yine. atni bossam qo'shildi endi o'chirib tashlayman mana uzerim keldi menga uzer no do'stlar uzr chek token bu yerga funksiyani beri yormiz chek token bo'lishi kerak tokin bo'lishi kerak hop endi yana hozircha bitta yuzer qoldi yana qo'shib qo'yamiz birorta uzer uzer deyman post post qo'shdik mana endi delate qilsam mana o'sha yuzer menga qaytadi nimalari bor yuzerni tekshirib ko'ramiz id user id username email password userni postlari mana ko'rishimiz mumkin aslida uzerni posti bittagina lekin biz qayta qayta yozganimiz uchun bu yerda o'zini uszerni idsi uzerni postlarini idlari qolib ketganini ko'rishimiz mumkin ya'ni bu yerda biz o'chirib tashlaganimiz bilan post modeldan o'chib ketyapti bu yerda u uchun algoritm yozganmiz mana find find by id and delete deb lekin bizni de o'zimizda uzerni ichida user, user postda keraksiz postlar o'chib ketgan postlar idlari qolib ketayotganini ko'rishimiz mumkin ekan endi buni ham albatta oldini olishimiz kerak agar post post modeldan o'chib ketsa userni userni post eradan ham o'chirib yuboramiz bazadagi ho'p bu uchun nima qilamiz birinchi o'rinda konstanta post deyman barobar deyman nima bo'lsin find user ichidagi user postni chaqiraman va undan keyin nima deyman buni filter deyman filter degan metod bor bu. uning ichidan post id kirib keladi ya'ni uz post ichidan post idsi kirib keladi nimani olib ber deyman ya'ni post ID idsi teng bo'lmagan idga bizga olib kelib de ber deyman ya'ni xuddi yani, o'sha id ya'ni xuddi o'sha idga tegishli bo'lgan postni idsini bizga olib kelib bermaydi ya'ni bizga qanaqa id kelayotgan bo'lsa shundan tashqari barcha idlarni olib kelib beradi va o'sha biz post idlarni olib qolamiz va uni qaytadan yana bazaga yozib qo'yishimiz kerak Xo'p, bu uchun nima qilaman mana men filter orqali ol oldim. endi shu yerdan console.log post log post, istiysem. post istiysem. nima qilaman bir o'rta post qo'shaman mayli post qildim mana postlar keldi delit qilmadik hali delit qilsak ishlaydi bu delit qildim endi keladi mana bir ikki uch to'rt besh oltita post keldi endi bazaga qarasak o'zi yettita bo'ladi ya'ni berdiyevni postlarini qarayman bazadan ho'p berdiyevni postlarini sanasak mana jami berdiyev bir ber, ikki uch to'rtta posti bor ekan berdie bizda nechta chiqib turibdi ha biz refresh bermadik do'stlar bazaga yang joyda hop endi bu joyda tekshirib ko'ramiz berdiyevni hozir nol bir ikki uch to'rt besh olti jami oltita posti bor ekan lekin bu yerda ko'rishimiz mumkin 1, 2, 3, jami bazada yettita posti borda noldan boshlangandan keyin nol bir ikki uch to'rt besh olti lekin bizada qaysi post kelgan bo'lsa o'shani o'chirib tashlab ya'ni filter metodi orqali o'shandan tashqari iddagi postlar postni idilarini olib kelib beryapti buyeda sanasak bir ikki uch to'rt besh oltita kelyapti mana ko'rishimiz mumkin endi nima qilaman shunchaki buni o'sha o'chib ketgandan keyin uerni ichida user, user postdan ham postni idisini o'chirib tashlashimiz kerak va uni qaytadan bazaga yozib qo'yishimiz kerak o'sha idni id ga ID tegishli bo'lgan post id ni o'chirib tashladim Evet deyman nima deyman user model bundan keyin qanaqa funksiyasi bor find one and update degan bu, do'stlar bu bilan adashtirib qo'ymaylik find by id and apdate emas biz idsi bo'yicha hozir update qilganimiz yo'q chunki biz user idsi bo'yicha update qilganimiz uchun uh, find by nima edi find men ham chalkashib ketdim find one and apdateni tanlaymiz find by id emas endi nimani o'zgartirmoqchiman shu yerdan aniqlashtir olishim kerak uszer idsi uzer idsi qayerdan kelayotgan id ga teng bo'lishi kerak ya'ni ushbu user idsi, user ID'si find user dagi find user dagi id ga teng bo'lishi kerak albatta obyektni ichida yozib ketishimiz kerak edi user id esa biz o'sha userni topdik qayerda u u find uzerni ichidagi id ga teng bo'lishi kerak tak chizib id endi nimani nimasini o'zgartirmoqchimiz desak uzerni postisini va uni postsga almashtirib qo'yamiz ya'ni Uh, post postdan bu yerdan databezdan o'chib ketadigan postlar ro'yxatini biz userni o'zini uh, ichida saqlagan user post erradan ham obyektni o'sha id idsi o'chib ketishi kerak bu yerda musor yig'ilib qolishi kerak emas ekan endi shunga algoritm yozdik hozir to'g'ridan to'g'ri token chek token qilib userni ni oldik find user qilib uzerni o'zini topib oldik undan keyin filter qildik o'sha post o'chib ketgan postni o'zimizdan ham o'chirib yubor va o'shandan tashqari barcha post ID'larni menga olib kelib ber deyapman mana post ya'ni bu yerda post ichida bizga o'sha o'chib ketgandan tashqari barcha post idlar qoladi va find one and update qilamiz user ids find userning ichidagi id ga teng bo'lganini userni postsini postga yana o'zgartirib qo'y deyman endi nima qilamiz hop tekshirib ko'rishimiz kerak albatta nima qilaman bu uchun bazanni tozalab yuborishim kerak chunki bu yerda eski ma'lumotlar qolib ketdi Delete. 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 va bu yerdan ham delete qilib yuboramiz postlarni hammasini o'chirib tashlaylik Delete qilaman Delete. voy Delete. Delete. buni ham o'chiramiz bu ham kerak emas, bu ham kerak emas umuman 0 uh, dan yozamiz Xo'p, endi tokenni ham olib tashlaymiz Inspect xo'p, uh, application va tokenni ham o'chirib tashlaymiz bo'ldi endi slesh bossam mana menga token o'chgani uchun homega otib yubordi endi boshqatdan saytdan registratsiya o'taman Sign up qilaman Oddiy gmail nuqta com deyman va enter bunga xato yozib ketdik buni копировать qilaman va emailni olib tashlaymiz bunga tashlab qo'yaman va passwordga bir ikki uch to'rt besh deyman registration va emailni tashlayman bunga bir ikki uch to'rt besh deb kiraman bo'ldi mana kiramiz endi data bega o'taman o uzerga o'tsam mana yangi user ochildi Userning postlari halichalik yo'q endi post qo'shaman Add post deyman learning learning mongo deyman va Mongo s database Add post qildim qo'shildi ko'ramiz bazaga o'taman Xo'p. mana bu yerda o'sha to'qqiz yuz ellik to'qqiz turibdi o'sha postni iydisi postga o'tsam mana bu ham to'qqiz yuz ellik to'qqiz turibdi yana post qo'shaman nimalarni qo'shib tashlaymiz hop post qildim qo'shildi bu yerga o'tsak mana ikkita post turibdi o'tsam bu yerda ham ikkita turibdi endi yana bitta qo'shaman hop buni ham qo'shamiz bo'ldi 3 ta bo'ldi endi users postda ham 3 uchta postsda ham 3 ta turibdi endi men birorta postni o'chirsam bitta postni o'chirdim bo'ldi endi bazaga o'taman ikkalasidan ham o'chib ketgan bo'lishi kerak uzersga o'taman bunda ham Bunda hali ham 3 ta turibdi lekin 2 ta qoldi sababi bunda o'chmadi tekshirib ko'ramiz yana. Users postda bunda uchib ketmadi nimagadir ho'p nimada xato qildik biz mm, avet user module find one and update user id ga find userni ichidagi uh, id ni berib yubordik hop user postsga men postni berib yubordim xatolik bo'lmasligi kerak edi bizda nimagadir xatolik beryapti xatolikmis umuman postlar o'chib ketmadi bunda uchta edi agar yana bitta o'chirsam delat qilsam bitta qoldi bazani tekshirib ko'raman op bunda uchta turibdi lekin postda bitta qoldi hop tekshiramiz avet user model find one and update user id ga find user id'sini id bir sini berib yubordim endi post'si'ye ni post siga yuqoridagi post sini berib bir yuborayapman hamma narsa to'g'ri yuqorida constant post find user ni ichida user post sini aylanib chiqdik undan keyin filter metodini ishlatyapman nima bo'ladi bu yerdan post id kelsa post id ise, teng bu makanı yukarıdan keletken id'ye ge. Rekörsünün paramızdan keletken id'ye ge. Hop, bu yan doğru. Lekin await user modul find one and update. User id'ye ge find user'ın içinden id'ni bir bir bora yapmaz. Ye Yeah. bu yerda xatolik user id idga do'stlar uzr uh, bu yerda biroz yanglishibdi nimaga buni uh, idsini berib yubordik shunchaki bizda bu yerda biz uh, tokenni e, chek tokenni e berib yuboramiz bu yerdan id qaytadiku bizga chek user id idsi biz uh, mono dibni o'zini idsini berib bir yubordik bu yerda lekin uh, aslida chek tokenni berib yuborishimiz kerak ko'rishimiz mumkin yoki shunchaki chek token e yoki bo'lmasa find userni ichidagi find userni ichidagi user id ni berib yuborsak ham bo'ladi ikkalasi e bitta narsa shu yerda chalg'ib ketibmiz ozgina hop ho'p endi nima qilamiz yana boshqatdan şey. o'chirib tashlayi no registratsiyadan o'tamiz endi yuz foiz ishlashi kerak inspect memory shu yerdan locaout qilib chiqib ketsam ham bo'ladi tokenni o'chirib tashlay network o'tsam udur name of now kelyaptimiga clear tozalamiz end pm rande qilaman hop qayerdadir sourcega application tokenni o'chirib tashlayman bu yerdan hop o'chib ketdi endi hop boshqatdan ishga tushiramiz bo'ldi yana birorta routga uzer name qo'shib qo'yish kerak menimcha Username'ni ko'rmay qoldi ya'ni bu yerda har biriga username'ni qo'shib chiqqan edik bo'lsa user name, yani burada, push push Bosa, user name bir bu, yubordi ho'p mayli endi yani boshqatdan registratsiyadan o'taman Sign up qilaman va username ga nima deyman xodiyev undan keyin email emailga xodiyev mail nuqta com deyman va bunga pasportga 1 2 3 4 5 deyman registration va buni yana tashlaymiz 1 2 3 4 5 bo'ldi Xo'p. post qo'shishimiz mumkin post qo'shdik et evet, bo'ldi Xo'p, yana post qo'shaman yana qo'shamiz title text bo'ldi post qo'shildi bazaga o'taman ko'rishim mumkin uzer postda uchta post turibdi postida ham uchta post bor endi o'chirib tashlasam ikkalasidan ham o'chib ketishi kerak delate qildim tekshiraman data fezga o'tamanop ikkita post qoldi poda endi userni ichida userni postsiga qarasam mana do'stlar bizni yozgan algoritmimiz to'ppa to'g'ri ishladi ko'rishimiz mumkin hop yana birorta post qo'shaman a evet, post qildim uchta bo'ldi to'rtta bo'ldi mana tekshirib ko'raman bazani hop user post 4 to'rtta postni o'zi ham to'rtta endi o'chirib tashlayman ikkitasini 1 2. hop o'chib ketdi bazadan tekshirib ko'ramiz postlar ikkita qoldi uzerni ichidagi uzer postga qarasam mana hammasi bizda to'g'ri ishlayapti ya'ni user postda o'chib ketgan idlarni ham biz o'chirib yuboryapmiz bir yo'la hop endi yangi uzer bo'lib kirsam logout qilaman sign up qilaman aka birov deyman akabirov kuchukcha mail nuqta com deyman va passwordga bir ikki uch to'rt besh olti yetti deyman melni saqlab olamiz ho registrasion qildim 1 2 3 4 5 6 7 deb yozaman bo'ldi buni hozir postlari yo'q mana profilga yuborib yubororik endi ko'rsak mana akabirov keldi bazadan postlari yo'q birorta post qo'shishimiz mumkin qo'shamiz buni ham qo'shamiz yana post qo'shaman buni ham qo'shamiz bo'ldi endi ikkita posti bor jami po adashmasam 6 ta bo'ladi 4 ta, chunki bu yeqda ikkita qoldi ikkita o'taman ham mana ikkita turibdi endi birortasini o'chirib tashlayman bitta qolib ketishi kerak Vazaga o'taman mana postga qarasam bu yerda bitta qoldi po o'tsam bu yerda 3 ta qoldi ya'ni bizda hammasi to'g'ri ishlayapti ko'rishimiz mumkin mana ko'rishimiz mumkin o'rtoqlar to'liq avtorizatsiyadan o'tdik user post yarata olishi mumkin uni update qilishi mumkin yoki uni delete qilib yuborishi mumkin ya'ni e, ikkinchidan user e, bir birini postlarini ko'rmaydi hamma o'zini postlarini ko'rish imkoniyatiga ega agar hamma hem, postlar uchun ham bitta e, rot yaratib qo'ysak bo'ladi all e, post degan bu yerga qo'shib qo'ysak bo'ladi bosganimizda Uh, bazadagi hamma postlarni ham chiqarib qo'yishimiz mumkin ekan ya'ni ushbu darsimizda biz ko'rdik barcha kamchiliklar tuzatildi yuz foiz endi uh, yana bitta root yasab qo'ysak bo'ladi bu yerdagi barcha postlarni postlarini chiqarib qo'ysak bo'ladi hop uh, mana bu post ichida işte, jami nechta post yozilgan bo'lsa hammasini chiqarib qo'ysak bo'ladi bitta rot yasab mana bu yuer uchun ham post qo'shamiz hech bo'lmasa ikkita post tursin hop mana post qo'shib qo'ydik tekshirib ko'rsak bo'ldi mana bir ikki uch to'rt besh jami beshta post bor endi log out chiqib ketaman sagn qilib odiga kirsam oddiy kuchukcha mail nuqta com bir ikki uch to'rt besh yetti adashmasam mana o'zini postlarini ko'rishimiz mumkin biz boshqa yuzlarni postlarini ko'ra olmaymiz, update yoki delete qila olmaymiz. o'zimizni postlarimizda tahrirlashimiz mumkin ekan Xo'p. shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darsda xudo xohlasa bu yerdan yana bitta rot yasaymiz ya'ni navbatda turadi degan ya'ni, yani hamma postlarni ekranga chiqarib qo'yadigan yana bitta rauut yasab qo'yamiz shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetadi nonchesga bag'ishlangan e'tiboringiz uchun rahmat